Assalomu alaykum. Barchamizga ma'lumki, hozir karantin davrida hammamiz oila davrasidamiz. Men Termiz Davlat Universiteti Kimyo va Texnologiya fakulteti Texnologik ta'lim yo'nalishi 2-bosqich talabasi Karimova Mavluda bo'laman. Hozirda men o'qituvchilarimiz tomonidan berib borilayotgan onlayn darslarga darslarni muntazam ravishda kuzatib borish bilan birgalikda uyga vazifalarini tayyorlab boryapman va bo'sh vaqtimni samarali o'tkazish uchun mana bunday tibbiyot niqoblarini tayyorlab, tumanimiz dorixonalariga topshirishni yo'lga qo'ydim. Bu bilan men vohadoshlarimiz salomatliklarini asrash uchun o'z hissamni qo'shayotganimdan mamnunman. O'zingizni ehtiyot qiling va uyda qoling.